Kobalt sürüge abunatçılarımız için 2015 yılında işlep çıkarılgan. Lafet sürüge abunatçılarımız için 2010 yılında işlep çıkarılgan. Lada Largus sürüge abunatçılarımız için 2000. UAZ'liklerden sürüge abunatçılarımız. Damat sürüge abunatçılarımız için 2000. Yangi Gentra sürüge abunatçılarımız için. Kobalt sürüge abunatçılarımız için. Kobalt sürüge abunatçılarımız için. Lada Largus sürüge abunatçılarımız için. Do'stlar, sizning uyingizda yoki sizning hududingizda internet umuman ishlamaydimi? Yoki bo'lmasa internet sifati juda ham pastmi? Unda bizning xizmatlarimizdan foydalaning. Tepadagi manzil orqali o'tib, videodan to'liq ma'lumot oling. Undan keyin ekrandagi raqamlar orqali bizlarga murojaat qilishingiz mumkin. Xizmat narxi albatta pullik. Kobalt sürüge abunatçılarımızga 2015 yılda ishlab chiqarilgan 3-chi pozitsiyadagi Kobalt avtomashinasi. Mana motor ko'rinishi 1.5 motor ABS tormoz. Mana metanda reduktorlari i bu yerda akkumulyatorlar ko'rinishi. Oldi qismidan ko'rinishi mana shu holatda. Radiator panjaralari metal qoplama bilan o'ralgan. Nikel. Mana chet tomonini ko'rish. Kraskasi qanday aka? Kraska toza, 100% toza. Ichki ko'rinishini bitta ko'rsatib o'taman, undan keyin qolgan ma'lumotlar bilan. Ichki ko'rinishi mana shu holatda. Polik qilingan Çehol kılınma genci oda. Audio sistemi özünü ki. Yürgen kaç çekin oda? 48.300 kilometre masa falan basıp etken. Şumka bögen mi? Şumka böme gen hatta masina. Orkan o çoğurin ilacı bese? Kapat, kapat. Kapot açıldı mı? Kapot açıyorum yok ya. Bozor ücretiği yaptık ama kayıtmakta istedikten kapot hazır görüyoruz. Balonlarını kursatıp etsem balon görüp tırpsıla ön törlük balonlar örnatılıyken iken adışmasam ya 15 iken balonlar 15. Orkada bana meton örnatılıyken çokları bana hava tamam toza çıkandı çırıgan joyları yok. Narx qancha bo'lib yapti ekan, aka? Necha? 98 million. 88 million so'm narx qo'yishmoqda. Savdo bo'ldimi? Savdo 76 ga beraman. 76 da o'tsa beraman, shunaqami? 76 dan o'tsa beraman. Barterga, variantga, faqat naqdga. Qayerda mashinasi? Denov. Denov mashinasi. Nomeringizni aytoring. 87151. 97 kodu bulan 151 3545 rakamlarına bağlanışınız mümkün. Lafet sürüge abunatçılarımız için 2010 yılında işlep çıkarılgan 1.8 motor Lafet avtomashinası. Motor görünüşleri anış kualatta. Bana gördürsüle ama tamamından ruhsatı ötemem. Bana bir yerde metanlı reduktorlar hemen arsası koyulgan. Kraskalar hakkında hazır malumat olamız. Salon içki görünüşünü birinci oranında kursatıp ötemem. Yan taraftan birinci avtomashinanın görünüşünü kursatıp ötey. Balonlarının görünüşü bana şu halatta. 15'lik balonlu örnetilgen saka diskalarla birgelikte. Salon içki görünüşü bana. Görtürsüle. Çihol poli klingen. Bar örnetilgen audio sistemalar özünüke. Kameralar var ekan bana. Zadnik kamera oldu haması. Para bir kan çeken? 120 ming probek. Bu nechinchi pozitsiyada? 2-chi pozitsiya. Kraskasi qanday ekan? Kraskasi yo'q. Shumka qilinganmi? Shumka bo'lmagan, ha? Shumka bo'lmagan. Orqasini bir ochib yuboringlar. Orqa qismini bitta ko'rsatsak, orqa ochiq bo'ldi, ochildi. Orqada mana ko'rib tursizlar, metan o'rnatilgan, temir metan. Zapaskalar hali yangi turibdi, mana juju tushmagan ham zapaskalar. Choklarda buni ko'rib tursizlar, chirigan joylari yo'q, hech qayerida. Kraskasi yo'q deb ma'lumot berishdi. Ko'rinishini bir ko'rsatib o'taman. Narx qancha ekan, aka? 90 million. Savdo bo'ldimi?
Qanchaga? 76 ga. 76 dan o'tsa berasiz. 80 lar atrofida bo'ladimi? 80 atrofida bo'lsa beriladi. Qayerda mashinasi? Jarqiron. Qumqirg'on tumani. Qumqirg'on tumanining avtomashinasi. Barter variant. Kelishsa bo'ladi. Kelishsa bo'ladi ekan barterga, variantga ham. Nomerlaringiz 90 kodi bilan. 922 1766 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Lada Largus turiga obunachilar uchun 2019-yilda ishlab chiqarilgan Largus avtomashinasi. Mana ko'rib turibsizlar, motorlar ko'rinishi. Bu 1.6 mi motor aka? 1.6 ya? Renault motormi? Yo'q. Vesta Vesta? Ladalariki Renault bo'ladi-da, asosan. Renault yo'q, Renault chiqmay qolgan. Ha, bu chiqmay qolgan. Ha, bunda Renault motor emas, aka. Balonlar 16lik balon o'rnatilgan, mana. Yaxshi, 16lik balonlar qo'yilgan. Kraska 100% toza. Hop mana. Ko'rib tursizlar, polik bor, ichi hol bor. Audio sistema mana shu turibdi, ko'rdinglar. Sizlarga qiziq degan variantidan nonsa qil. Gaz ham polik. Ha, polikni ko'rsatdim. Mana bu yerlarda mana Largus Cross avtomashina yozuvlari bor. Bu zavodskaya shunka ya, bular hammasi. To'g'rimi? Zavodskaya shunka bilan kelgan. Orqa tomoni mana ko'rinishlari mana shu holatda. 7 metrli mana orqasidagi joylari. Ko'rib tursizlar, Rossiyaga qatnayman deganlar uchun tayyor holatdagi avtomobil. 7 plus 1 yana bir. Nima ekan bu? Bayagisi yoqilg'isi? Yoqilg'isi 4-chi pakaningga gaz qo'yilgan. Ha, gaz. Propan gaz qo'yilgan 4-chi pakan. Rossiyaga qaytdingman degan. Ha, tayyor ekan-da turishi. Narx qancha bo'ladi? 130 million. 130 million. Savdo bo'ldimi? Savdo 120 gacha. Ha, 120 gacha so'radi. 120 dan o'tsa berasiz. Ha, o'tsa gaplashib. Ha, gaplashib ko'rlar. Qayerda mashinasi? Jarqirg'on. Jarqirg'on tumanining avtomashinasi. Bu nima, barter variant yo'llari bormi? Yo'q, naqd. Faqat naqdga sotiladi. Aha, bo'ldi. Nomeringizni ayting. 91lik. 91 kodi bilan. 228. 228. 34 77 77 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. UAZ diklardan so'rag'i obunachilarimizcha 1985-yilda ishlab chiqarilgan UAZ avtomashina. Motor ko'rinishlari mana ko'rib turibsizlar, propanda ekan. Yurishi mana ko'rib turibsizlar, balon ko'rinishlari, balon yangi ekan. Mana ko'rib turganingizda salon ichki ko'rinishini ko'rsatib o'taman. Ha, pastki ekan. Mana salon ko'rinishlari. Ha, mana orqa tomonlarini ham ko'rinishini. Koje ekan salonda. Orqa tomonlaridan uzoqroqdan polni ko'rsatib o'taman. Mana. Xo'p, bu tomondan ko'rinishlari. Bu narx qancha ekan? Ha? 35. Savdo bo'ldimi aka? 26 ga. 26 da o'tsa berasiz. Qayerdiki bu? Uzun tuman. Variant barter. Faqat naqdga. Nomeringizni aytoring. 90lik. 984 981 30 88 raqamlar bilan bog'lanishingiz mumkin. Damas turiga obunachilarimiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Tashqi tomondan ko'rinishi mana shu holatda. Ko'rib turibsizlar. Salon ichki ko'rinishini bitta ko'rsatib o'taman. O'tiravering, shunday ko'rsatib. Polik bo'lgan, chexol bo'lgan. Ustlari bar qo'yilgan. Ustki tomondan mana bunaqa qo'yilgan. I kolonkalar kenotmi? Kenot qanaqa? Audio sistema Pioneer'mi? Qanday kenot? Pioneer qo'yilgan ekan. Probek? Probek bor ozgina. 183 ming kilometr. Kraska qanday?
Kraska yok. Kraska yok, toza. Yılı 2009 kraskası toza. Narx qancha bo'ladi? Men oluvchiman. 55. 55 milyon so'm narx qo'yilayotgan savdo qancha bo'ldi? Ha, 50 deyilyapti aka, savdo 50 gacha bo'ladi. 55 bo'lsa beraman deyapti. Qayerdagi avtomashina? Angorda avtomashina. Nomeringiz aka? 518-2200 raqamlariga bog'lanishingiz mumkin. 90lik 91 kodi bilan ekan. Yangi Gentra Sorayga obunachilarim uchun 2020-yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinasi 2-chi pozitsiyada. Mana motor ko'rinishi zavoddan 4-chi pokoleniya metan gazlovlar o'rnatilgan, ABS tormoz, hamma narsasi bor. Yangiga turgan avtomashina. Mana bu tomondan, chet tomonlardan ko'rinishlari oq rangda. Sakadeskalari bilan. Balonlari xo'p. Nechinchi razmerdagi balonlar ekan? 15-chi razmerdagi ekan balonlar. Salon ichki ko'rinishini bitta ko'rsatib o'taman. Salon ichki ko'rinishi polik bo'lgan, chexol tashlangan, hamma narsasi bor. Ichki to'g'risi vabshe qizib ketdi. Ana ko'rib tursizlar, bu ham almashtirilgan tablolar, tablolar hozir hammasini ko'ramiz. Orqa qismini ko'rsatib o'taman. Orqa qismi ko'rinishi mana shu holatda. Shunga bo'lmagan avtomashina chiqardi. Ko'rib turibsizlar. Orqasini ochoring aka. Orqasini ochoring. Orqasi ochildi. Orqa qismidan mana zavodga metan gaz balonlari o'rnatilgan. Bu yoqni ochayotgan chunki hamma yangi avtomashina ishonarli. Hamma joyiga. I buni narx qancha bo'lyapti aka? Narxlari bilan tanishtirib o'tsangiz. Aka, qancha bo'ladi? 135 milyon. Savdo bo'ldimi? Savdo bo'ldi, 125 gacha bo'ldi. 125 dan o'tsa berasiz, shunaqami? 125 dan o'tsa beriladi. Qayerda avtomashinasi? Denovniki. Denovniki. Barter variant. Iloji bo'lsa narx. Barter variantga kelishsa bo'ladimi, yo'qmi? Barterga bo'ladi, variantga bo'lmaydi. Nomeringiz aka? 97 kodi bilan. 350 raqamlari bilan bog'lanishlaringiz mumkin. Cobalt Sorayga obunachilarimiz uchun 2019-yilda oxiri 2-chi pozitsiyada Cobalt avtomashinasi. Mana ko'rib turibsizlar, radiator panjaralarining oldiga nikellarda o'rnatilgan, chiroyli qilib qo'yilgan. Motor ko'rinishlari mana shu holatda. 1.5 motor, mana bu tomonda elektron sistema, bu yerda esa metanning ko'rsatilgandachilar hammasi bor. Amatorniki Zavodskoy 4-chi pokoleniya metan gaz balonlari bilan kelgan. Hamma tomon toza, kraskalari hech qayerda kraska yo'q. Balonlariga keladigan bo'lsak, balonlari mana yangi ko'rinishda turibdi, i 14lik balonlar o'rnatilgan. Hamma tomon salon ichki ko'rinishlarini ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, buni ochoring aka. Mana ichki ko'rinishlari salonda konditsioner ishlab turibdi, yaxshigina o'tib turibdi. Hamma tomoni o'ziniki, almashgan joyi yo'q. Hali salofanlari ham tushmagan. Polik tashlangan, bu yerga Cobalt degan yozuvlar o'rnatilgan. Chexollar ham, chexol ham qilingan ekan mana, chexollari bilan birgalikda. Metan, orqa ochoring, metanni ham ko'rsatib o'tsak. Orqa tomonini hozir bitta ko'ramiz. Orqa qismini ko'rib turibsizlar, temir metan. Ekan adashmasam hozir buni ko'ramiz. Mana temir metan gaz balonlari o'rnatilgan. Orqa qismi hammasi yangi avtomashina. Xo'p, buni boshqa ma'lumotlarni hozir olamiz. Sarosiyo tuman avtomashinasi adashmasam. Qayerdagi ekan mashina? Qayerdagi? Sarosiyo tumani. Narx qancha ekan? 105. Barter variant. Faqat naqdga. Nomeringiz? 99 kodi bilan. 770 85 85 55 85 55 81 raqamlari bilan bog'lanishlaringiz mumkin ekan. Faqat naqd. Cobalt Sorayga obunachilar uchun 2012-yilda ishlab chiqarilgan
İkinci pozisyon iken bu. İkinci pozisyondaki Cobalt avtomaşinası. Motor kısımlarını, görünüşünü görseltip ötemem. Bana motor kısımlarının görünüşü. İyi bunda ABS tormuzla yok arkadaşlar. ABS tormuz yok. Propanda yuradı. Bana görünüşleri, bana bunu akümülatörler görünüşü. Bunlar da bölmegen, boşluğunda çıkan kompitasyonlarda. King'larda çıkan, hamansa ABS tormuzla. Kraska asandeyken oke? Oldu kriloda bor. Başka joyu toza. Başka joyu toza. Urulmagan ha? Urulmagan. Salon çıkı kısmını, görünüşünü bitti, görsatı bitti bana. Salonlu bana. Salon çıkı kısmını, görünüşü. Polik taşlengen, çehol kılınmagan, çehol kılış geri. Orka kısmına bana, ana, ortada pardalar durdu, bir an pardalar takıp, hadi görüşleyle, mümkün. Probek kançayken? 367.000 kilometre basıp etken. Balonlar hala döntürlü balon koyulgen. Balonlar hala iş bira. Orkan o çoring oke? Orkan. Orka kısana bazı körte tamam. Orka da bunu ka. Bir yürüde Cobalt dege yazıla var. Körtürsüle. Bir gem Cobalt dege yazıla var. Bu adışmasam tablet giyken propanı tayyeni görse tamam. Tablet ke propan bana çöklerde çirgen joylar yok. Ama tamamen çöktü. Yok koyar. Gördüler kreskalar fakat oldu da. Odurak bor dedi kırıyorlar da. Kogan joylar top top. Ama çıkayıp bak. Narkı kançıyık oke? Narkı. Narkı 60 milyon narkı koşmakta. Savda böldü mü oke? 52 kılıçta veren. 52 de ötse bir af. Şuna kam oke? 52 de ötse bir af. Kayırı avtomaşinası. Kayırı iki avtomaşinası. Deno da avtomaşina barter variant. Faqat naqdga. Nomeringiz oka? 515 91. 91 kodi bilan 515 55 55 67 raqamlari bilan bog'lanishlaringiz mumkin. Lada Largus to'raga obunachilarimizga 2017-yil fransuzki variant oxirgi komplektatsiyadagi. Mana o'ta o'xtirsa motor, 4 turli motor, 1.6 motor, 1.8 1.6 motorda. Kraskalar toza ham o'sha. 100% toza. Salonni hozir ko'rsataman. 4 ta balon komplekt. Yangi qo'yilgan ekan mana, ko'rib turibsizlar, takadishlar yangiroq turibdi. Chotka. Salon ichki ko'rinishini bitta ko'rsatib o'taman. Mana salon yaxshigina konditsionerlar ishlab turibdi, probegini ko'rsatilmayapti. Probeg qancha? 94 000. Mejikar pul to'rnatilgan. Audio sistemalar ko'rib turibsizlar. Mana video registrator orqa o'g'li hamma tomon olib turibdi. Çehol poliler bo'lgan. Ben ko'rib tursalar, poliler çeholla hammasi normalli. Polik tibidan çeholdagi anchayin qimmat turdagi çeholla taqilgan. 7 metrlik orqa tomonini xos ko'rsatib o'taman. Mana ko'rib tursalar, orqa tomonini ham hamma tomon cho'tki qilingan. Ayniqsa Rossiya qatnaydigan obunachilar bo'lsa, hammasiga tayyor holatda turgan avtomashina. Zavodga shunga qilingan bu avtomashinalar hamma tomoni. Ko'rib tursizlar, mana chet tomonlardan ko'rinishlari, hamma tomoni oldi qismini yana bitta ko'rsatib o'taman. Narx qancha bo'lyapti aka? 140 million so'm narx qo'yishmoqda. Savdo bo'ldimi? Yo'q. Savdo bo'lmadi-ya. Qancha 130 dan o'tsa berasizmi? 130 dan o'tsa kelishiladi aka. Barter variant. Faqat narxga. Qayerda avtomashinasi? Termiz shahrining avtomashinasi. Nömerleriz? Nömer? 90 kodu bilen 521 11 04 rakamlarına qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaringiz mumkin.